Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish doirasida Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona organlari bilan hamkorlikda bir nechta tezkor tadbirlar o'tkazildi. Xususan Namangan shahrida yashovchi 1973-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs Qirg'iziston Respublikasidan olib kelingan 1 kg 660 gram gashish moddasini 20 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtida ushlandi. Keyingi holatda esa Toshkent Andijon yo'nalishi bo'ylab harakatlangan Spark rusumli avtomashina Pop tumanida joylashgan Namangan muntazam yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatildi. Avtomashina ko'zdan kechirilganda unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Andijon shahrida yashovchi 1999-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan fuqaroga tegishli sumka ichida 997 gram gashish moddasi borligi ma'lum bo'ldi. Aniqlanishicha ushbu ajal og'usi tojikistonlik narkokuryerlar tomonidan Toshkent viloyatining Bekobod tumani hududiga o'tkazilgan. Yana bir holatda esa Chortoq tumanidan Namangan shahri tomon harakatlangan Nexia rusumli avtomashina viloyat markazida to'xtatilib tekshirildi. Natijada unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Chortoq tumanida yashovchi shaxsning yonida 4172 dona Regapen va 500 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida ushbu dori vositalari qirg'izistonlik shaxslar tomonidan viloyatning Yangi Qo'rg'on tumani hududiga kontrabanda yo'li bilan o'tkazilganligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, Toshkent shahri tomon harakatlangan Namangan shahrida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan fuqaro boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli avtomashina Chust tumanida to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda unda olib ketilayotgan suv isitish moslamasi ichida Qirg'izistondan keltirilgan 4144 dona Regapen va 486 dona Tropikamid dori vositalari borligi aniqlandi hamda protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.